Osman olganlar. Allohga yoqish o'rgatganlar. Hayotda shu narsani sovg'a qilmoqchi bo'lgan ekan. Uyga kelganda uje aytdilar adam Osmon o'lganlar. Film MMA jangchisi Murod Xonturayev xotirasiga bag'ishlanadi. Odam bizni Allohga yoqish o'rgatganlar. Hayotda shu narsani sovg'a qilmoqchi bo'lgan ekan. Я чувствую, что он рядом. Всегда будет рядом. Оғал фарзанд отаны табутыны көтерсе бу мирас. Ну, фарзанд табутыны көтерсе, ешкі дұрала көрмейді.